iş qurolining sozligiga, uni o'tkirligiga, uni sifatliligiga birinchi navbatda e'tibor berishimiz kerak. Bahorda daraxtlarni sovuq olib ketmasligi uchun nima ishlarni amalga oshirish kerak? Albatta, bog' ichiga, demak, olov yoqdik, o't yoqdik, lekin bog' haroratini ko'rib turdik, -18 darajagacha pastladi. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Mana biz bugun bog'damiz. Bog'da, demak, kuzda olma bog'ini kesish ko'rsatamiz. Mana bu joyda e'tibor bersangiz, mana demak, kesuvchilarimiz bog'ni kesishmoqda. Kesishda ham o'ziga yarasha talablari bor. Demak, shunga amal qilgan holatda kesishyapti. Har bir kesuvchi e'tibor bersangiz, demak, yaxshi qurollar bilan qurollanishgan, ya'ni ular o'tkir qaychilar, uzun qaychilar bilan qurollanishgan. Bu esa nihoyatda kesishni tezlashtiradi, ish unumini oshiradi. Shuning uchun ish qurolini sozligiga, uni o'tkirligiga, uni sifatliligiga birinchi navbatda e'tibor berishimiz kerak. Bahorda daraxtlarni sovuq olib ketmasligi uchun nima ishlarni amalga oshirish kerak? Ushbu savolga bitta ish qilib, bu demak, undan qutulib qolishni iloji yo'q. Ya'ni bu kompleks tadbirlarni amalga oshirish orqali amalga oshiriladi. Birinchi navbatda qishda yoqib suvini bering. Agar 20 kun davomida kun qizib ketish kuzatilsa qishda, yanvarda bo'ladimi, fevralda bo'ladimi, yana bog'i 2-3 marta tuproq strukturasiga qarab sug'arish kerak bo'ladi. Shaharli joyda ko'proq sug'arish kerak. Ya'ni bir marta emas, 2-3 marta qayta-qayta. Ikkinchisi, daraxt tanasini oqartirishimiz kerak. Ya'ni nima bilan? Ohak bilan. Ohakni o'zini sepish orqali quyosh nurini qaytarishimiz kerak. Shu daraxtni quyosh qizdirmasa, u uyg'onib ketmaydi. Uyg'onib ketmasligi mumkin ichidan, lekin sovuq yurib qoladi. U sovuq yurib qolgandan keyin qishda u, ya'ni sovuq kelgandan keyin kechasi muzlab qolishi mumkin. Tanasi yorilish holatlari bo'ladi. Aynan shuning uchun e'tibor bersanglar, daraxtlarni quyosh tushadigan tarafida tanasida yorug'lar ko'proq bo'ladi, orqa tarafi esa nisbatan tekis bo'ladi. Chunki aynan shu quyosh tushgan tarafidan ko'proq suv yurib qolishi ehtimoli bor. Shularni oldini olish kerak. Demak, ikkita ish. Yaxob suvi sug'arish qo'shimchasiga bahorda, keyin tanani oqartirish. Kerak bo'lsa, agar yomg'ir yuvib ketsa, yana ikkinchi marta qilish kerak. Undan keyin daraxt uyg'onib ketgandan keyin endi uni iloji yo'q, to'xtatish, endi daraxt rivojlanishda davom etadi. Lekin uni, demak, sovuq olishdan oldini olish uchun mana bu yil ko'rsatdik, Olxo'rida, O'rikda, Toshkent viloyatida o'sha bir joyda bog'da qilib ko'rsatdik. Visit degan Ispaniyaning preparati bor, antistressant. Shuni sepsangiz, demak, ma'lum bir miqdorda o'sha sovuqdan oldin hamda sovuqdan keyin, demak, u sovuqni biroz bo'lmasam yengilroq o'tkazishga hamda sovuqdan keyin sovuq asoratlarini kamaytirishga yordam beradi. Mana bu orqali, demak, sovuqdan hosilni olib qolishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu bog'da, demak, oziqlantirish maqsadida birinchi navbatda gektariga 2 litrdan bortrak, unga qo'shildi zintrak, unga qo'shildi mantrak. Mana bu 3 ta preparat qo'shish orqali, demak, bog'ni kuzgi mana shu kurtaklarni pishishini, ularni yaxshi to'liq bo'lishini ta'minladik. Ikkinchi qilgan ishimiz bakterial kuyishlarga qarshi, kasalliklarga qarshi, demak, misli preparatlardan Rixalin mis 15 preparatini septik. Sababiki mis tiqilib qoladi ko'p anaqa apparatlarda, mis ko'proq, to'g'risi gapiraman, ham eritish qiyin, Rixalinni esa mis 15 eritish oson. Puli jihatdan ikkalasi bir xil, sarf me'yori jihatdan, shuning uchun biz bu yerda Rixalin mis 15 tanladik, Rixalin mis 15 bilan ishlov berdik. Bu, demak, mis preparati tanaga bemalol o'sha har xil kasalliklar, hasharotlarning qoldiqlarini, ayrimlarini, demak, yo'qotishda yordam berdi. Undan keyingi qilgan ishimiz tiotrak septik. Tiotrak bu oltin gurt suyug'i, oltin gurt suyug'i sababiki o'simlikka oltin gurtni o'zi ham kerak, demak, mana shu tanani pishib yetilishi uchun oltin gurt ham muhim rollardan o'ynaydi. U oltin gurt ham oziqa, ham fungitsid sifatida qo'lladik. Birinchi navbatda biz oltin gurtni oziqa sifatida qabul qildik, chunki tanani, kurtaklarni yaxshi pishirib, qishki kiritib yuborishimiz kerak. Mana shu ishlarni amalga oshirish uchun uni septik. Uni sepganda, demak, tana tezroq pishishi, hosil kurtaklarni pishishi kuzatildi hamda hididan hasharotlarni qochish kuzatildi. Albatta, undan so'ng oxirgi qilgan ishimiz karbamidli suspenziya septik bog'ga.
6% karbamidli sus benzin. Karbamidli sus benzinni sepishdan maqsad mana bu barglarni tezroq to'kish, ularni chirishini tezlashtirish. Hamda kasallik hasharotlarga agar karbamidli sus benzin tegsa, ularni ham o'ldiradi. Ushbu bog' mana ko'rib turibsizlar, mana bay to'liq to'kilgan. Mana qurib qo'ygan, mana ko'rib turibsizlar, mana quriyotibdi, faqat to'kilmagan bo'lsa ham. Karbamidli sus benzinni qilgan ishi bu, demak, uni foydasi. Bahorda biz esingizda bo'lsa, mana bu yil 21-yilda aprel oyida taxminan sovuq kelishini 1 hafta 10 kun 15 kun oldin taxminan bildik internet orqali shu keskin sovib ketishini. O'shandan oldin demak biz u paytda olxo'ri hali endi kurtay ochayotgandi, o'riklar ham endi kurtay ochish boshlayotgan, ya'ni semirishi hali ochmayotgandi. Lekin sovuq bo'lgan kuni gullar bor edi. O'shandan oldin biz bir nechta demak tadbirlarni amalga oshirdik. Birinchi navbatda Bortrak, Zintrak hamda Vuisitni qo'shib dorini bog'ga septik, o'rikka ham, olxo'riga ham. O'sha sovuq bo'lishidan bir kun oldin ham yana bir marta septik. Keyin sovuq o'tgandan keyin 3 kun ichida 2 marta septik. Albatta bog' ichiga demak olov yoqdik, o't yoqdik, lekin bog' haroratini ko'rib turdik. -18 darajagacha pastladi. 12 derecedan pas bo'lmadi. 3 kunning ichida harorat nihoyat pasayib ketdi, lekin shunga yarasha hosilimiz baribir qoldi. Yon atrofdagi fermerlarda, yon atrofdagi bog'larda, xonadonlarda umuman olxo'ri ham, o'ri ham bor edi, qolmadi hech qaysida, lekin bu bog'da hosili bo'ldi, sotildi. Uni biz YouTube'da ko'rgan bo'lsanglar, kanalda ham bergandik, videolari, reportajlari bor.